aynan o'yinni bir martagina Durang o'ynadi, 7ta gol urdi, 2ta to'p o'tkazdi, 10 ochko jamg'ardi. Qaldirg'ochlar Neftchidan keyin to'plar nisbatiga ko'ra 2-chi o'rinda. Farg'onaliklar bilan ochkolar bir xil. Bundan tashqari Humoyim Mirzoyeminov yosh futbolchi, nafar tayin zonasida futbolchi 5-chi himoyachiga aylanishi mumkin. 5-6 ming muxlis yig'ilgan. Uchrashuv boshlandi. Yangi murabbiy kelgandan keyin faqat Bakoyev emas, boshqa murabbiy kelganmiz. Yaxshi hakam. Uchrashuvda yosh, mana qarang do'stlar. Haqiqatdan ham Nihayev keladi bu yigit. Turonga qarshi uchrashuvni himoyada ham yaxshi o'tkazganligini aytib do'stlar. Bu jamoada endi yana unga to'p keldi. İlk turda Turonga qarshi yaqinda o'tgan bahsda jamoasini birinchi golini urgandi. Mavsumdagi birinchi golini men hozir esa kartochka oldan futbolchi Qum bilan safardagi o'yinda boy berdi. Surxonga o'tgan turda yutqazdi o'z maydonida. 3-chi turda Nasafga o'z maydonida yutqazgandi. 4-chi turda Toshkentda Surxonga 0-2 hisobda boy berdi. Bu bo'ladi. Shuning uchun, demak, birinchi taym 45 daqiqa deb hisoblaydigan bo'lsak, bugun mag'lub bo'lsa ham, masalan, tanqidlar ko'p bo'lmaydi unga. Bunyodkor peshqadam va peshqadam gol urdi. Qadrli do'stlar, chiroyli hujumdan qarang, himoyachilarning xatosi mana shu joyda xatoga yo'l qo'ydi, ular kirib borishda davom etdi. Ivanovich yuqoriga ko'tardi, nargi taraf bo'sh qoldi va kelib Usmonali to'pni darvozaga tepib, yo'llab, kiritib yuborib, hisobni ochib ketdi. Qarang. Va bu yerda Bunyodkor jamoasidan Igor Ivanovich yaxshi. Ruhiyat ham ko'p narsa bog'liq. Bugun hali hammasi oldinda. Qorada, lekin baribir o'sha 3 ta o'yinlik mag'lubiyatdan keyin Kuzarov ham zakvadan tushirardi. Tushiryapti. O'zi Qizil Qumni o'tgan yil yelkasida ko'tarib yurgan. Zakiyev zaxirada, Asiljon Begimqulov zaxirada bilib olamiz. Ha, Bunyodkor ikkinchi raqamli vakili. Savolga javob berish qiyin. Tulley qolardi 3-4 o'yinchi. Tulley yangilardi. Jarima zarbasi Bunyodkorda yaxshi imkoniyat, darvozaning ro'parasi o'rtadan 25 metrlarcha bor, yo'q, 23 metrlarcha bor. Kim mumkin? Suqrob Izzatov. Minov pas kerak, bitta zo'r tepdi u. Voq zo'r tepdi lekin. Birinchi taymda butonov ketdi mana. Moyin Mirzo Eminov chap oyog'ida yaxshi tepdi. To'g'ri borganda ham darvozabon payqadi-yu, tashlandi-yu, lekin kech qolishi ham mumkin edi. Mana shu ro'y berdi. Mana bu vaziyatda e'tibor bering. Hakimovga nisbatan qo'pollik ishlatildimi? Yo'q, menimcha yo'q. Bu yerda to'p o'ynagandi Qorovulchisi. Vaziyatda ham Kasiyan bilan himoyachi to'p uchun talashgan. Bu yerda Nosko g'alaba qozonyapti ular. 9-chi o'rin Qizil Qumning ochkolari ham 4-ta, 10-chi o'rin hujumda Buxoro Stanislavovich uzatdi, darvozaga zarba berildi, noaniq ketdi. Buxoro va Metallurgda 3-ta ochko bor. Turonda 2 ochko, Sug'diyonada 1 ochko. Ichkariga pas bo'ldi. Jamoldin Ubaydullayevning zarbasi juda nomli. O'ynadi mana shu futbolchi. Buxoro variantini tanladi bu yil. Bugungi bahsda esa nimagadir uni Bakoyev zaxirada ushlab qolgan edi. Endi mana ikkinchi bo'limga tushiramiz. Stanislavovichga nisbatan qoida buzildi. Hozir menimcha Bunyodkor a'zolari yo'q, yo'q, yo'q. Aksincha u o'zi borib raqib oyog'iga tashlangan. Takrorlaqida ko'rinib turibdi bu narsa. Markazda o'ynadi. Lotaxonov tushgandan keyin himoyadan joy egalladi. Mana hujumda yuribdi va gol! 1-1, lekin o'yindan tashqari holatdan gol urdi Buxoro. Bu vaziyat. Xo'sh, Kasiyan
Stanislavli çeken bu Beydullah emas gol urgan oyuncu ofsaytda qolib ketgan. Davom etdi zarba. Mana. Harakat bor lekin ko'proq tavakkalga qurilgan hujumlar. Lobik Bakoyev o'yinda yaxshi taassurot qoldi. Davron offside e'lon qildi hakam. Ko'rsatadi, keling. Eng to'g'risi futbolda hammasini ko'rsatadi. Hozir esa to'qnashuv ro'y berdi. Timur Ismoilov bahsga kirishdi maydonga tushishi bilan unga nisbatan qoida buzildi. Mana. Ortdan kelib o'ynadi Aleksey Nosko. Aleksandr Stanislavlevich to'pni ko'tardi yuqoridan. Zarba to'lqin hosil bo'ldi. Kurash burchak zarbasi ishladi buxoroliklar. Mana o'zi birinchi taymda ham bitta yakol hujumdan foydalandi. Buxoro yomon ko'rinmayapti aslida. Demak, to'p yuqoridan ko'tarildi. Bu safar Sultonov o'z o'rnida. Yana nisbatan qo'ydi hujumda. Shunchalik o'tib oldi. Elchiyana bir kerdi. Yo'q, qoida hech kim buzgani yo'q. Biz noqulay yiqilgan bo'lishi mumkin o'zi. Oh! Ivanovichga tez yordam ko'rsatish kerak, tezroq. Tezroq, tezroq. Ismatullayev zo'r o'ynadi, to'pni olib qo'ydi. Bunyodkorning hujumi pas berildi. Doniyor Abdumannov jarima maydonchasi tomon kirib keldi zarba. Nolib ketdi. Hujum Doniyorning zarbasi. Qancha tepadan? 1 metrcha. Bu klublar ishqibozlari bilan solishtirib taqqoslasa yetakchilar qatorida degan bo'lardim. Shuning uchun ular bu qarshi hujum emas. Navbat-navbat hujumlardan biri ro'y bergan epizod va bunda zaxiradan tushgan futbolchining hozirgi zarbasi yomon emas deb tushuntirdi. Avazbek Olmasaliyevning qo'liga tegdimi, tegmadimi? Tekkandek ko'rindi. Minglab muxlislar masalan buxoroliklar umid qilyapti. To'p qaytdi. Bo'ldi. Endi qarshi hujum ulgursa bo'sh qolgan darvozaga Doniyor to'pni tepadi. Pas bersa hisob 2-0 bo'ladi va to'p darvoza to'ridan joy egalladi Bunyodkor shu tarzda. Mana oshirdi to'pni. To'p kirgan ketishini ko'rdi. Yo'q, o'tib ketar ekan Muhammad Safo Fozilov. Zaxiradan tushgandi. Mavsumda o'zini birinchi golini urdi. Qarang, olib kelib ko'paylashib bo'sh darvozaga to'pni olib kelib qo'yib joylab ketishyapti. Mana bu hujumdan keyin qarshi hujum bu. Hech kim yo'q. Darvozabon ham standart paytida raqib jarima maydonchasi ichida edi. Jo'raboyevning bitta o'zi qolib ketdi. 3ta futbolchi yugurib kelyapti. Va bo'sh qolgan darvoza. Kamdan kam futbolda kuzatiladigan holat. Bitta jamoa emas. O'yinchilar o'yin tugadi. Buxoro Bunyodkor 0-2, 2 taymda Bunyodkor 2 gol urdi.